Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana Kitob tumani Hazrat Bashir oromgoh tog' yonbari dam olish maskanlaridan oilaviy keldik. Hozir ertalab 7:30 daraxtlarning kattaligini. Endi bizga territoriyada bunaqa suvlim joylar yo'q. Oli, ya. Qaraylar. Juda go'zal manzara. Havosi toza. Karavotchalar. Isirpet bo'ladi. Yaxshi. Odamlar nimadir teriyapti, qanaqadir mevalar. Daraxt kattaligin. Yong'oq daraxt. Kattaligin. Daryoni shovqini eshitilyapti suv. Maza qilib havolarni o'pkadan to'ldirib, endi yoz pastligi iloji boricha dam olishga harakat qilyapman. Endi tog' joylari mana shunaqa toza havo, suvlim joylar, nima deydi? Mana daraxt hidini kelsin mana bular, chinor daraxtlari, archa daraxtlari. Boshqacha, baribir. O'zbekistonimizga ko'z tegmas. Juda go'zal. Mana bu qoshlarda mana qarilarni balo yo'q ekan. Yaponiyadan ham zo'r ne'matda. Mana. O'zimizni voha, o'zimizni joy. Kelinglar mana. Mazza qilib dam olib ketasizlar. Bitta karavot kerak-da. Qanga manzara qiziq deydi-yu, ob-havosi. Odamlar mana natupkalar, qovun tarvuzlar suvga o'pqut. Muzdakkina bo'la. Mana uni hovuz chaqib qo'yishibdi. Tarvuz qo'yadigan joy. Olib kelinglar tarvuz sizlar ham. Olib kel tarvuzni. Gap yo'q. Mana. Tog'da oqadigan muzdek suvlar. Cho'milamiz xudo xolasa. Hozir abitdan keyinli havo qiziydi, cho'milamiz. Qashqadaryo viloyati Kitob tumanidagi Hazrat Bashir dam olish maskanlaridan. Juda muhtaram. Mana. Oq ketmasligi uchun hovuz chaqib qo'yilganda, qo'yiladi. Kuzda kelib turar. Bo'ldi ana, yakon bo'ldi. Mana qozon o'choq beradi. Go'sht qovurish. Mana xuddi akvariumga o'xshar ekan mana. Baliqchilar suzib yurishi. Baliqlar. Yaxshi suzib yurishimiz kerak. Qoyilni. Chinor daraxtlar ham tomirlarni qaraydi. Yaqinroq boraylik. Mana u katta baliqlar ham bor ekan pastda.
yosh chinor daraxtchada. Lampochkalar, gulchatilda daraxtga qo'yib qo'yish. Azizlar, videoni kuzatish davom etinglar, sizlar uchun yaxshi-yaxshi kontentlar qilamiz, xudo xohlasa. Ko'mirchilarga boramiz. Tog'da tomosha qilamiz, xudo xohlasa. Boricha yaxshi videolar ko'rsatishga harakat qilamiz.